tijorat ilmiga faqat hadis oyatdagi dalillarga amal qilish emas matematika ke ham kerak to'g'rimi chunki agar matematikani zo'r bilmagan savdogar hisob kitobni bilmaydida u muomala kerak bo'ladi vijdon kerak bo'ladi taqvo kerak bo'ladi mehribonlik kerak bo'ladi sabab savdogar mehribon bo'lsin degan savdogar taqvodor bo'lsin degan savdogar omonatdor bo'lsin deyilgan savdogar halol bo'lsin deyilgan keyin hali aytganimizdek savdogar hisob kitobi joyida bo'lishi kerak oldi berdini bu degani savdo oldi berdi ishlarini aka ukang bilan ham begonadek qilgin deyilgan lekin muomalani yaxshimisiz tuzukmisiz oqibatni begona bilan ham aka ukangdek qilgin degan tushuntiraldimi bu nima degani desa hisobli do'st ayrilmas bekorga aytmagan bobolarimiz hisoblik do'st hech qachon ayrilmaydi nimaga yozdi chizdisi joyida gohida to'g'ri keladi aka ukalarda oldi berdilar bo'ladi aka ukaligi sababli yozdi chizdi bo'lmaydi oxiri ke uka ikki yil o'pidi deydi bir ko'tarib qo'yaylik hisob kitob bitta ko'targanda bunda yetmish besh ming dollar bunda to'qson ming dollar turadi qarabsizki o'n besh ming farqmi qani deydi man qayerdan bilay deydi mani daftarimda to'qson ming berishingiz kerak aka deydi bu man yetmish besh ming berishim kerak deydi keyin qarabsizki o'n besh ming butun avlodni ikkiga bo'lib yuborishi mumkin bo'lyapti ham kerak bo'lsa shuning uchun ayniqsa tijorat bilan shug'ullanayotgan yoshlar haligi gapni yana bitta qaytarib qo'yaman hisob kitob oldi berdi ishini aka ukang bilan ham begonadek qilgin aka mana yozib qo'ydim sizga yetti yuz dollar o'tdi yordam ehson ma'noda bo'lsa uni yozib bo'lmaydi u boshqa masala u man savdodagini aytyapman chunki savdoda ham aka ukalar savdo qilishi mumkin bir biri bilan lekin muomalani deydi begona bilan ham aka ukangdek qilgin ya'ni zo'r qilgin degan ya'ni siz man bilan zo'r ko'rishing degan man siz bilan zo'r ko'rishay degan mensimasdan teskari qarab qo'lingizni uchini berib ko'rishmang man bilan man siz bilan shunday ko'rishmay zo'r ko'rishaylik ekan begona bo'lsakda aka ukadek bo'laylik ekan oqibatda biznesda bo'lsa tug'ishgan родной akamiz родной ukamiz lekin uka o'tirmaydi yoz oldim berdim точно shunda inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi chiroyli bo'ladi